17-iyun kuni muhojiratga barliq Uyg'urlar uchun qutlug' bir kun bo'ldi. Uyg'urlar zoriqib kutayotgan hamda Amerika Kengash va Avam palatalarida ma'qullangan 2020-yillik Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasi Amerika prezidenti Donald Trumpning imzo qo'yishi bilan rasmiy qonunga aylanib, dunyo Uyg'urlar haqida chiqarilgan tunji qonun bo'lib qoldi. Bu xabar tezdan dunyodagi har qaysi axborot vositalarida chaqma xabar sifatida Amerikadan g'arbiy va sharqiy yarim shardagi barliq kishilarga ma'lum bo'ldi. Oqsaroyning to'r betida e'lon qilgan yozma bayonotida Amerika prezidenti Donald Trump "Men bugun Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasining qonunga aylanishi uchun uningga imzo qo'ydim. Bu qonun majburiy emgak, ideya o'zgartirish lagerlari qurish va tajovuzkor xarakterdagi nazorat orqali Uyg'urlar va boshqa millatlarning milliy kimligini va diniy e'tiqodini yo'qotish qilmishiga sherik bo'lgan amaldorlarni javobgarlikka tortishni maqsad qiladi", dedi. Mazkur qonun loyihasi rasmiy qonunga aylangandan keyin uni Amerika Davlat Majlisiga tonishtirish xizmatiga mas'ul bo'lgan Kengash palata a'zosi Marco Rubio qizg'in olqishladi. Shundaqla buni prezident Donald Trump apandi bu qonunga imzo qo'yish orqali dunyo miqyosida Uyg'urlarni qo'llashda hamda Xitoy hukumatining to'limi haddidan oshgan insoniyatga qarshi jinoyatlarni ayblashda tarixiy bir qadam oldi, dedi. Mazkur qonun loyihasining rasmiy qonunga aylanishi haqida so'z bo'lganda, Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandi buni muhojiratga Uyg'ur davosida qo'lga kelgan bir zo'r ilgirlash deb qaraydiganligini bildirdi. Albatta, bu qonunninki prezident Trump tarafından qo'l qo'yilib, rasmiy bugundan e'tiboran ijro qilinishga boshladi desak bo'ladi. Bu hamda Xitoy hukumati chet eldagi Dunyo qurultayi boshliq tashkilotlarimizni, ya'ni Sharq Turkiston milliy harakatini terrorizm bilan, bölünçilik bilan ayıplab dünyada her xil qalpaqlarını kelgizib bizning hareketimizin urinayotgan bir vaqtning o'zida bunday bir qonunning chiqishining o'zi Xitoyning bizni qaralash bu hareketining fuqishilashganligining alameti. Yani bizim dünyanın siyasi, iqtisodiy ve askeri kuch bo'lib dunyoda eng hukmron o'rin turayotgan bir davlatning parlamentisining chiqishi va prezidentning buni imzolashining o'zi Uyghur hareketinin, Şarkı Türkistan Milli Hareketi'nin doğru yönelişte bo'lganligining haqliq bir davoni, haqliq bir xalqaro o'lchamda dair etayotganligi nuqtasidan dunyoni muqayil qilish va bizni jasoratlantirish va buningdan keyin texmo xalqaro qo'llashga ega bo'lish nuqtasidan zo'r bir tarixiy ahamiyatga bir burilish nuqtasi bo'lib deb o'ylayman. Bu qonun loyihasiga imzo qo'yishning dal Amerika va Xitoy tashqi ishlar ministrlarining suhbat ustiliga kelgan mazgilga to'g'ri kelganligini ta'kidlagan Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining komissari Nuri Turkal apandi bu diplomatiya nuqtasidan alohida zo'r ma'noga ega, dedi. Diplomatiyada vaqt ko'pincha vaqtida xalqaro masalalarga bishorat beradi. Endi Amerikaning tashqi ishlar ministri bu Xitoyninki tashqi ishlarga mas'ul eng cho'ng oliy rahbari Yang Jiechi bilan Havoyda suhbat o'tkazayotgan shunday bir mezgilda bu qonun imzo qo'yilishi ham Amerika hukumatining hozirgidek shunday bir qirg'inchilikni ko'rib turib sukut turish va tutsin nozik masalalarni hal qilish tegishli masalalarni qarab turib bu insoniy vijdoniy va davlat xarakterini namoyon qilib bir qarorni chiqargani menimcha bu diplomatik jihatdan Xitoy hokimiyatiga yo'llagan cho'ng bir signal deb ko'rishga bu mumkin. Xitoy taraf prezident Trumpning Uyg'ur qonunini imzolashiga qarata kuchli noroziligini ifodalagan bo'lib, Xitoy tashqi ishlar ministrligi va Kompartiya boshqarishidagi tarafqalarda bir kun ichida tushma-tushdan Amerika hukumati va Amerika Davlat Majlisini ayblab, Amerika terrorchilarning yurkini tomlatdi deb vaysagan. Hatto Xitoy tashqi ishlar ministrligi prezident Trumpning 17-iyun kuni Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonuniga rasmiy imzo qo'yishiga qarshi yozma bayonot e'lon qilib, Amerikaga tahdid solgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi buningga qarata jiddiy inkos qaytarib, Xitoyning qat'iy qaytarma zarba beradiganligi va Amerikaning buningdan kelib chiqadigan barliq oqibatlarga mas'ul bo'lganligini bildirgan. Lekin bayonotda Xitoyning konkret qanday shaklda Amerikaning o'ch oldiganligi va qanday oqibatlarning kelib chiqadiganligi tilga ilinmagan. Mazkur qonunda Uyg'ur diyorida 3 milliondek musulmonni lagerga qamab, Uyg'urlarning kishilik huquqini dafsanda qilayotgan Chen Chenggo boshchiligidagi Xitoy amaldorlarini jazolash talab qilingan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotida Amerikaning xatoligini darhol tuzatishi talab qilinib, bu qonunning Xinjiangning kishilik huquq vaziyatiga tuhmat qilganligi, Xitoyning Xinjiangni idora qilish siyosatiga g'arazli hujum qilganligi ta'kidlangan.
18-iyun kuni yana Xitoyning Uyg'ur avtonom rayonluq xalq qurultiyi, Xitoy mamlakat xalq qurultiyi, Xitoy mamlakatlik siyosiy maslahat kengashi qatorliq organlari ayrim bayonot e'lon qilib, Amerikani ayblagan. Uyg'ur avtonom rayonluq xalq qurultiyining bayonotida bu qonun Xinjiangning terrorlikqa qarshi turish, asabiylikni tugutish tadbirlari va kishilik huquq vaziyatiga xohlagancha qarchoplaganlik deb ayblagan. Uningda yana qayta tarbiyalash nomidagi lagerlarning asabiylikni yuqtirib olgan, qonunga qilab yeni qilmish sodir qilgan kishilarni qutqizib olganligi ilgari surilgan. O'xshash vaqtda Amerika prezidenti Trumpning Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yishi xalqaro taratqularda kuchlik inkas qo'zg'ash bilan bir vaqtda yana har qaysi sohalarning ijobiy baholariga erishgan. Amerika ismli xabarlar to'ri, ya'ni CNN 17-iyun xabar berib, bu qonun loyihasining rasmiy qonunga aylanganligi, uningda prezidentning 180 kun ichida davlat majlisiga Uyg'ur rayonidagi musulmonlarni qiynagan, uzun mazgil qonunsiz tutib turgan yoki ularni xo'rlagan Uyg'ur rayonidagi xalqlarning yashash haqqi, erkinligi va bexatarligini ochiq-oshkora rad qilgan Xitoy amaldorlari yoki shaxslarni tepib chiqib ma'lum qilishi talab qilganligini bildirgan. Al Jazeera televiziya qonunining xabarida Amerika Davlat Majlisida mutlaq ko'p ovoz bilan ma'qullangan bu qonun Xitoydagi oz sonli millatlarni bostirishda javobgarligi bor amaldorlarga embargo qo'yib, Xitoyga kishilik huquq masalasida kuchli signal berilganligi ta'kidlangan. Bloomberg gazetining xabarida bo'lsa, prezident Trumpning bu qonunga imzo qo'yishi uning uchun bir burilish nuqtasidan derak berdiganligi, chunki uning burun kishilik huquq masalasida Xitoyga qarshi harakat qilishini xohlamay kelganligi ilgari surilgan. Amerika CNBC qonunining xabarida Uyg'ur qonunining tunji qitim bir Xitoy siyosiy byuro a'zosiga embargo qo'yilganligi, Uyg'ur avtonom rayonluq partkomning sekretari Chen Chenggoning qabiy kishilik huquq dafsanchiligiga javobgar deb qaralayotganligi ta'kidlangan. Germaniya dolqonlarining xabarida prezident Trumpning uningga imzo qo'yishi aslida keskinlashib ketgan Amerika-Xitoy munosabatlaridagi yana bir zarba ekanligi ilgari surilgan. Xabarda yana bu qonun Xitoyning oz-sonli millatlarga tutgan muomalasiga qarshi qo'llangan boshqa har qanday bir davlatninkidan kuchli bo'lgan harakat deyilgan.